Innovatsion rivojlanish vazirligi hamda Xitoyning BGI xalqaro kompaniyasi o'zaro anglashuv memorandumini imzoladi. Ushbu kelishuvning asosiy maqsadi innovatsion loyihalar asosida tibbiyotni yanada rivojlantirish, mamlakatimizga zamonaviy tibbiy texnikalarni keltirishdan iborat. Innovatsion rivojlanish vazirligi va BGI xalqaro kompaniyasi o'rtasida anglashuv memorandumi imzolandi. BGI kompaniyasi 1999-yilda Pekin Gemonika instituti negizida tashkil etilgan bo'lib, imzolangan memorandumga ko'ra, yangi tug'ilgan chaqaloqlar, bolalar va ularning ota-onalarini neonatal hamda genetik skrining qilish uchun yuqori texnologiyali va zamonaviy diagnostika uskunalari bilan jihozlangan laboratoriya binosi tashkil etildi. GenScreen kompaniyasi tomonidan jihozlangan laboratoriya bazasi yiliga 1 milliondan ortiq orfan kasalliklarini tekshirish imkoniyatini beradi. GenScreen yangi tug'ilgan chaqaloqlarni skrining qilish bilan birga irsiy, onkologik, genetik tekshiruv xizmatlarini ham taqdim etadi. Bu tadbirda ishtirok etish men uchun sharafli. BGI kompaniyasi doimiy ravishda ilm-fanga oid innovatsiyalarni jadallashtirish, ilg'or texnologiyalar yordamida kasalliklarning oldini olish va ular bilan kurashishni kuchaytirishga intilgan. Bugun BGI hamda Innovatsion rivojlanish vazirligi o'rtasida o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi. Har bir bolaning omon qolishi va rivojlanishini ta'minlash ustuvor vazifamizdir. Bolaning birinchi haftasidan parvarish qilishni yaxshilashga e'tibor qaratishimiz kerak. Shundan kelib chiqib, bolalar salomatligini mustahkamlash maqsadida yangi texnologiyalarni joriy etish ishlarini boshlab yubordik. Birgalikda GenScreen qo'shma korxonamizni ham tashkil qildik. BGI Genomics tomonidan bizani olimlarimizga ilg'or texnologiyalar markaziga ikkita yangi sekvenator jo'natilgan. Bu O'zbekistonda birinchi bo'lib o'rnatiladi. Biz bilamiz, hozirgi vaqtda ham ko'p skriningler o'tkaziladi, lekin buni aniqligi 60-70% bo'lsa, hozirgi kelayotgan skriningler deyarli 98-99% aniqlik bilan aniqlashadi. Eng yangi texnologiya bitta chaqaloqdan 45 ta kasalliklarni aniqlashga imkoniyat beradi. Mana keyingi yilgi Toshkent shahar bilan Samarqand viloyati Urgut tumanida loyihani bajarishga, keyin undan keyin boshqa viloyat yangi texnologiyalarni joriy qilish planlashtirilgan. Mamlakatimiz tibbiyotiga bunday zamonaviy texnologiyalarning kirib kelishi aholi salomatligini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi.